Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, hozir mana simli stol, stul заказ bor edi, shundan qildik hozir. Qolganlari yerda hozir bir to'rttalikni bitta rasmga olib, videoga olib chiqarib yuboramiz. Xo'p, mana bu краска lar порошковый краска, laminatlar yonlari кромка qilingan. Gulli laminatdan o'sha suv tegsa ham hech narsa qilmaydi. Artib tashlanaveradi. Unaqa dispiga o'xshab suv shimmaydi. Xo'p, bularga kelsak, xo'p, bu juda bu ham qulay o'tirishga nihoyatda. Порошковый краска. Mana to'rttaligi hozir bu, oltitaligi, sakkiztaligi yo donaga farqi yo'q, qilib beraveramiz. Mana hozir buni hozirgi kunda agar hamma yoq порошковый краска bo'lsa, 600 ming so'm, 600 ming so'm bo'lyapti bular. Agar оптом oladiganlar bo'lsa, uni kelishtirib, narxini kelishib haligi qilamiz. Trubalari Samarqand truba, 0,8,5 чисто. 15lik kashshayli trubalari 1 santimetrlik qalinlikdagi. И mana material yangi olib keluvdik. Hozir bu ham o'zgacha boshqa turibdi, кожа ga o'xshab. Nihoyatda siliq ekan bu material. Buni yonlari buniki чисто o'sha кромка qilingan. Xo'p, buni qora краска lilarini shu 560 ming atrofida qilib beraveramiz. O'sha to'rttaligini. Oltitaligi, sakkiztaligi yo donalab farqi yo'q, narxini kelishib qilib beraveramiz. Mana hozirgi kunda o'sha 8-martlarga hozir bundan ko'p заказ larimiz bor edi. Bundan ham hozir o'shalarni olib borib berish kerak edi. O'sha Rossiyalardan, Turkiyadan telefon qilganlar bor edi. Shulargina xudo xohlasa ertalabdan beri olib borib beryapmiz. Shu singillariga, uyiga, har xil joylarga sovg'aga. Hozir tok masalasi yana yo'q. Hozir tok yo'qligiga o'shanga sal yana to'xtab turibmiz. Hozir o'shanga bir video qilib chiqaraman deb haligi qiluvdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'llab-quvvatlab turganlarga hammalariga rahmat. Sog' bo'linglar.